категории. Хорош, да. Здорово, поймал это добивание. Nursulton Ro'zimboyevga alohida o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Nimaga deganda, kechagi yutuq uchun. Kecha bir ish bo'lganda, bugun mana do'stlar davrasida. Mana shu oshnam. Mana shu oshnam. Mana shu oshnamga va bizga, hammamizga osh qilib berdi. Agar Nursulton yutsa, o'zbek shani uchun osh qilib beraman degan edi oshnalari, mana osh qilib berdi. Sizlarga rahmat. Otash rozimisan? Ha? Keyingi safar yutug'iga nima qilib berasan? Agar Nursulton keyingi jangda yutsa. Bog'lasa. Omad Nursultonga. Mana shu video ko'rsanglar, Nursulton Ro'zimboyevga atmetka qilib qo'yinglar.